assalomu alaykum qadrli kanalim a'zolari muxlislari mana sizga uchka uch kubigimni terishni o'rgataman buni terish uchun biz oldin uni buzib olamiz agar sizga videoim yoqsa like va pоdpisкаni bosishni unutmanglar va biz videomizni boshladik hozir bu yonimda turgan ikkinchi kubigim aвaлный kubik toxtab hozir buni qo'yib turamiz agar shuni terishni o'rgatishini xohlasanglar mana shu videoymni motr ko'payishini kutishinglar kerak mana shu videomni prosmotri uch mingdan oshsa Ana shu kubikni sizga terishni o'rgataman hozir esa bu kubikni teramiz uni buzib olamiz. men hech qanday formula qo'llayotganim yo'q sizga hammasi noldan o'rgataman mana kubikimiz buzildi men har doim plyus qilishni ortdan boshlayman hamma eshitgandir o'zi kubik terilguncha plus qilishni bir taraf tomoni eshitmaganlar endi ko'rsa ko'rasizlar mana kubikgimizni birinchi plus qilamiz buning uchun hech qanday formula kerak emas oddiy kallamizni ishlatib ast asta asta qilamiz va plus qilib oldik endi qiladigan ishimiz mana bu tomonlarni to'g'irlab chiqish buning uchun biz ikkita tomonni to'g'irlaymiz ikkita tomoni har doim to'g'ri bo'ladi plyus qilinganda mana ko'k va olov rang mana shu ikki tomoni to'g'ri bo'ldi qolgan tomonlari mana hozircha buzuq ularni to'g'irlash uchun mana bu formulani qo'llaymiz bu yerdan emas qarang o'rtasidan emas mana bu tomondan tepaga o'ng tomondan tepa tipa tomonidan chapga pastga chap tomondan tepa tipa qismidan tipa o'nga va tipa tepaga mana ko'rganingizdek hamma tomoni to'g'ri bo'ldi sizga bitta savol tushishi mumkin sizda mana bu ikki tomoni to'g'ri bo'lib qolgan tomonlari noto'g'ri bo'lsa buni qanday to'g'irlash mumkin deyishingiz mumkin mana agar uni to'g'rirlash uchun esa bitta tomonni yonidan to'g'ri bo'lgan tomonni yonidan bittasini boyak formulani qo'llasangiz mana bu formulani hamma kubigingiz to'g'ri bo'ladi hamma joyi mana bu tomonlar. hozir yana buzilib ketdi o'zim han to'g'irlab qo'yaman mana yana ko'rsataman sizga mana hamma tomon toguruladı. to'g'ri bo'ldi o'rta tomoni hammasi mana bu o'rtalar bilan endi keyingi qiladigan ishimiz burchaklarni qo'yib chiqish mana burchaklarni qo'yish uchun bu ham juda qiyin ish emas kallamizni ishlatib qo'ysak hammasi qilinadi mana buni to' qo'yilib ketdi hozir mana bu yerga qarang mana bunday turib qolgan joyida burchakni oson usul bilan qo'yib formulasida qo'yib olsak bo'ladi mana hamma joyini qo'yib oldik kichik ki, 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 t hosil bo'ldi hamma tomonida endi bularni ikkinchi etapi mana bu yerlarni qo'yib chiqish ya'ni bu burchaklarni qo'yib chiqish o'rta burchaklarni buni qo'yish uchun bizga kubikning o'rta qismini to'g'irlab olamiz mana qizildan boshlaymiz qizil qizil va yashil qarang sizga bitta savol tug'ilishi mumkin mana qizil va sariq ana shu ishini qilib bo'lganingizdan so'ng mana bu pastga tushib qizil oldiga tushadi o'shanda ko'rasiz u o'shani ham qilib bo'ladimi deyishingiz mumkin mana qizil sariq yashil hozir bu yerda yo'q ekan o'sha joyini to'g'irlamaysiz faqat mana bunday qizil yashil yonida turgan rangli joylarini chunki degani mana bu burchakda qo'yamiz biz bu narsalarni buning uchun biz mana buni to'g'irlab keldik chunki yonimizda yashil bor mana yashil qizil yashil bu yerga ya qo'yishimiz uchun bu yer o'ng bo'lgani uchun biz chapga buramiz mana bu narsa chapga chapga burganimizdan so'ng tepadagi oqni tushiramiz tushiramiz tushirganimizdan so'ng oqni ham chapga aylantiramiz va qaytaramiz oqni ustiga mana qaytaramiz va bu yerga suramiz mana boyagi formula mana qizil va yashil endi keyingi qiladigan ishimiz оранжевый ya'ni olov rang va yashil olov rangni mana bu yerga qo'ysak yashil teriladi ya'ni ikki tomon teriladi olov rangni qilishimiz uchun yashil bu yerga turgani uchun ya'ni bu yerga qo'ymoqchi bo'lsangiz bu yerga o'tkazasiz chap bo'lsa o'ng o'ng bo'lsa chap bizda hozir chap biz o'ngga o'tkazamiz tepadan tushiramiz ga jo'natamiz qaytaramiz mana hamma tomonni ko'rsatib olaman sizga va yana olib kelamiz mana mana qo'yildi bizda bir tomon endi ko'kni to'g'irlaymiz ko'kda ko'k va qizil mana qizil yonimizda bu tomon o'ngda bo'lgani uchun biz chapga jo'natamiz tepadan tushiramiz oqni yana izda jo'natamiz va qaytaramiz oqni ko'kni olib kelamiz ko'k va qizil joylashgan oqni mana ko'k va qizil keldi endi ko'kning keyingi qismi ko'k va olovrang olovrang bu yerda bo'lgani ya'ni chapda bo'lgancha biz o'ngga o'tkazamiz mana tushiramiz jo'natamiz sizdan. hamma joyini ko'rsatmasam ko'rinmayapti qaytaramiz olib kelamiz mana mana bizning ikkinchi qatorimizni hamma joyi terildi birinchi qatorimizga hech narsa qilgani yo'q endi mana bu to'g'ri kelib qolgan joylarni qo'yib chiqamiz mana qo'yilgan qolgan joylarda esa yo'q bittasini qo'ydik endi mana bu tepada qolib ketgan kubi ikkitasi tepada qolib ketdi mana. tepada qolib ketgani pastga tushirishimiz uchun bizga mana bu formula kerak bo'ladi qarang mana shunday ishlaymiz kubikni to'g'irlab kelamiz sariq va оранжевыйni ya'ni olov rangni ushlaymiz mana bu tomonini tepaga ko'taramiz oqni ya'ni tepaga ko'taramiz mana bunday qilib qarang ko'targanimizdan so'ng mana bu joyini ham tushiramiz mana mana qarang yana bir marta ko'rsataman tepaga keyin mana shu turgan holada mana bu burchakni qarang yaxshilab e'tibor bering chapga jo'natamiz va mana buni qaytarib iziga buni ham qaytaramiz buni olib kelamiz to'xtang hozir noto'g'ri bo'lib ketdi mana endi qilamiz mana joyiga qaytarib qo'yamiz manakiy mana sariq tomon ham plusga aylandi formulani yana bir ko'rsataman mana Plus endi yo'qolib qoldi sizga formulani ko'rsatmoqchi bo'lib shuni qilgan edim voy chalkashib ketdim. Mana. endi mana bu yer terildi terilib qoldi u bo'lsa hech nima qilmaydi endi mana bu yerlarni hammasini bir xil qilib chiqish kerak ya'ni qizil qizilni oltita yashil yashilni oldida buning uchun biz o'z oldiga olib kelamiz qizilni formula oqning oqning mana bu tomonini ya'ni o'ng tomonini ko'taramiz to'g'ri ishlab ko'taramiz jo'natamiz bizaga qaytaramiz yana bitta jo'natamiz keyin yana tepaga ko'taramiz oqni olib kelamiz mana hamma o'rtadagilari to'g'ri tushdi endi biz mana bu burchaklarni to'g'irlab chiqamiz terilishi uchun e'tibor berib qarang mana bu burchak to'g'ri turibdi ya'ni mana bu оранжевый olov rang mana olov rang sariq mana sariq ko'k mana sariq sariq va ko'k bu to'g'ri to'g'ri bo'lgani uchun mana bu yerda ushlaymiz chunki deganda bu formulani qo'llasak mana bu yerdan ushlasak bu yerga bu yerdan boshlaymiz har doim mana shu yerdan boshlaganimizdan so'ng mana bu yer joyida qoladi bu yer esa bitta tomon buyora o'tadi qarang mana buni ko'taramiz o'tkazamiz tepasidan yanabittasini ko'taramiz va buni joyiga qaytaramiz buni orqasiga keyin buni ham mana qizil sariq ko'k qizil sariq ko'k bu joyda qoldi aytganimdek sariq оранжевый yashil mana hammasi to'g'ri bo'ldi ko'rib turibsiz Kur, hammasi bir biriga mos endi oxirgi formulamiz ushlaymiz ushlaymiz xohlagan joyingizdan qilsangiz bo'ladi faqat mana bu burchak tomondan tushirasiz mana u to'rtta narsadan iborat ya'ni qarang tushiramiz mana bu sariq tomonni tushiramiz mana bu yerni orqaga qaytaramiz ko'taramiz ko'targanimizdan so'ng pastdagini chapga o'tkazamiz tushiramiz xuddi o'shani qaytaramiz yana O'nga ko'taramiz chapga mana tushiramiz qarang e'tibor bering qarang ana shu joyda mana bue turgan joyda siz bunday qilib olmaysiz mana shu turgan joyini o'zida tepasini aylantirasiz mana shu esimdan tushib ketibdi endi yana o'sha formula tushiramiz o'tkazamiz ko'taramiz o'tkazamiz tushiramiz o'tkazamiz ko'taramiz yana mana terildi endi mana yana o'sha formula bu formulani o'rganishingiz sal qiyin bo'ladi meni boshqa videolarimni ko'rsangiz mana shu formula berilgan hozir sizga bitta bitta ko'rsatsam vaqt o'tib ketadi mana bizning 3 uch kubigimiz terildi layk like, qo'yish esdan chiqmasin agar videomiz yoqqan bo'lsa va подписаться tugmasini bosib qo'ying